Jamshid Botirov, marhamat. Assalomu alaykum, zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ishlarni so'rma. Mening ismim Jamshid, uydagilar merkalab Chagana deb chaqirishadi. Chagana tushunmaganlar uchun boqiladigan mol. Men shou biznesga qadam qo'yib kelyapman. Nimasi kulgili bu? Yo'q, kimga aytsam shou biznesga qadam qo'yib kelyapman deb kulyapti-da. Qaysi yo'nalishlaringiz rejissyorlikka? Men kreativ. U ham kulgilimi? Rejissyorlikka. Men rejissyor bo'lmoqchiman-da, bir kreativ rejissyor bo'lmoqchiman. Hozirga kelin unaqa qo'yib o'tirmayman. Zo'r ssenariy o'ylab qo'yganman. Boyevik kino, nomi Stepler degan kino. Stepler. Prosta bitta jinoyatchi chiqadi, Stepler bilan hammani o'ldirib chiqadi. Agar u kino ham prosmotr oshmasa, Stepler bilan o'ldirilgan kelin deb qo'yaman. Narman deb ketadi prosmotr o'zi. Men Samarqanddanman, yaqinda uyga borib keldim, noyabr oyida to'yga bordimda 3 ta jo'ram uylandi, padriyat. Birinchi sanada uni oyog'i esimda yo'q. Chunki jo'ralar menga majburlab ichirdi-da. Men o'zi ichadigan bola emasman. Endi majburlam deb bo'lmaydi. Og'zimdan qo'ydi demayman-ku, to'g'risi. Ichirdi menga. Keyin savol bermoqchiman-da, kim dadasi bilan aroq ichgan? Menda prem shunaqa vaziyat bo'ldi-da, bir 3-chi to'ymidi, o'zi aroqqa o'tirib qolganman, alkash. Prosta stakan kelyapti, ichyapman, stakan kelyapti, ichyapman. Bir marta qarasam, stakan uzatgan qo'l o'zgardi-da. Bu men jo'ram uzatadi, jo'ram qo'li kichkina, bu katta qo'l. Qo'lda tug'ilgan yilda tatuirovkasi ham bor. Tanidim dadam. O'sha payt xayolimda bitta muzika ketdi, ana Lana Del Rey aytgan-ku, I got the summertime, sad nice. To'yda dadam indamadi. Uyga borgandan keyin aytdi, Jamshid, oilada ichadigan odam bitta bo'lish kerak. Yo seni-chi, yo meni-chi. Men ham xo'p, uzr dada, boshqa qaytarilmaydi. Ichmayman boshqa. Siz ichivering mayli oilada. Men boshqa guruh topaman o'zimga. Kim metroda yuradi? Metroda ham qanaqadir bir rekord qo'ysa bo'lar ekan-a? Men masalan bir marta metroga tushganimda 16 ta qizni birdan yosh ko'rib qolganman-da. Lekin gapirolmayman, o'ylaygar, gapirolmayman. U qiz qarab turaman, shu bekatga kelgan payti, gapir" deydi. Ketdi bo'ldi. Endi boshqasini izlash kerak. Yaqinda metroga tushdim, bitta achki taqadigan chiroyli qiz o'tiribdi ekan-da. Shuni oldiga borib, "Yaxshi qiz, tanisak bo'ladimi?" desam, "Men achki taqaman, lekin ko'zim ko'ramas" dedi-da. Bilmayman nimaga unaqa dedi. Men o'ylab qoldim, men qizlarning xayolida qanaqa odamman? Prekin qizlar meni xayolda o'ylayapti. Xayolda o'ylayapti. Bitta qiz nima deydi? Agar meni hayotim kino bo'lganda, siz uni orasidagi keraksiz reklamasi deydi. Ba'zi bir qizlar bor-da, shunaqa gaplari bor o'ziga yarasha. Men siz bilan umrim oxirigacha birga bo'laman, siz tashlab ketmayman degan gapini men nimaga o'xshataman bilasizmi? Xuddi ayamda o'zing kelsang urmayman degan gapiga o'xshataman-da. Ikkalasiga ham ishonch yo'q. To'ydan Samarqanddan qaytishimda taksiga mindim. Oldi qimmat ekan, shuncha orqaga o'tirdim. Taksist mendan tashqari 3 ta qiz bola oldi. Ishonyapsan? Men butun umr orzu qilganman shunday ketishdi. Butun umr orzu qilganman. Qizlar semizroq, to'lacharoq qizlar ekan. Chekkada o'tiribman bunday qilib. Mashina sal burilsa tushib ketaman-da. Hozir bosib olganman u quflagich. O'tiribman, aytdim-da, ozroq surilagin dedim-da, ana derski qizlar ekan-da. "Voy, sen ukam nima deyapsan? Sen men bu gapim bilan seviz deyapsanmi?" deb ketdi bu yog'i Toshkentchalab. "Telefoningni berib turgan" deb, men telefonimni turib akasiga telefon qilyapti. "Alo, uka, ishkal bo'lyapti mana bitta, men bola bilan gaplashib qo'ying" deydi. Telefonni olib turib, u ham Toshkentga borar ekan. Telefonni olib turib, "Ukam, sen singlim yonida nima qilyapsan?" deydi. "Aka, Toshkentga ketyapman men." Lokatsiya tashlagan edi. "Aka, biz yuryapmiz lokatsiya." "Xo'p, mayli, Toshkentning qatida tushib qolasan" dedi. "Aka, Olmazor metroda tushib qolaman" dedim. "Olmazor metro qayerda edi" dedi. "Aka" dedim, "Toshkent shahar Urganchga metro urgansiz bo'lmaydimi?"
Men ko'p uydagilarga stand-upimni tashlab turamanda, ayniqsa dadamga. Shunga dadam bitta голосовой tashlagan ekan. Shuni ostiga eshitib turaman. Ey o'lay odam bo'lmay. Kim Telegramdagi голосовойni kesib ko'rgan? Bu hozir kesilgan variantida. Uni davomini qo'yib bo'lmaydi. Jo'ralarimga ham tashlab turaman. Jo'ralarimni gruppaga stand-upimni tashlab turibman. Bitta jo'ram yozibdi. Jamshid, chiqishing zo'r, yorib berasan, lekin tushunman bo'lagiga. Mendan hozircha shular, rahmat.